Navbatdagi pritsepimiz sotildi. Bugungi sana esa 2025-yil 4 moy kuni topshiryapmiz bu pritsepimiz. Razmeriga keladigan bo'lsak, 1,30 ga 2,30 bo'ldi, TNT variant bo'ldi. Bort 40 santimetr, reshotkasi 70, poldan 1,10 bo'ldi. Taglari konteynerlik bo'ldi. O'zimiz Xorazm viloyati, Urganch tumanimi? Ava. Urganchga berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi, брат? Ava. Eh? Xalabalıq yaxşı ekan, ham arzon. Farqi elektromontajlari bilan qilib berdik, ha? Ha. Necha so'm oldingiz? 10 million. 10 million. Asa, tabriklayman. Keyin shamol Rahmat. o'tsa, yaxshi kunida ishlating. Pritsepimizning mana Pakovat risollardan qo'yib berdik, 2 tonna ko'taradigan birov to'rola bilan 76lik российский стремянка lar 24. Bu yerda yana kuzov nomeri, bu yerda bilkasi. 1,5 tonnalik zamoklar bilan yana Damas'da установка qilib berdik. Xorazm viloyati, Urganch tumanidan berdik buni. Kim shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib qo'llab-quvvatlab turamiz.